Salom do'stlar, sizlar bilan men Dilisi Ave va bu birinchi yangi videoyim bo'ladi. Biza hozir bot akkauntda, to'g'ri, anavi emas, kuchli emas, bitta chomena bor bizdan kuchlirog'i va shu komanda bilan bizani yulduzchamiz 1,5 ta, biza 3,5 ta yulduzchani yutishga harakat qilamiz. Qani, ketdik. Boshladik. Sherif boshlab beradi va kimga? Bugun Jaspetni o'shanga. Hop, Ko'ksga keldi. Ko'ks pas. O'yinni boshidan gol bo'lishi mumkin. Tep. Voy, nima, qanday zarba bo'ldi bu? Ye, nima qildim men? Faqat keyin tepib qoladi, faqat meni tepsa. Bir xil paytlari gol bo'ladi. Xo'p, Sherif ikkinchi. Voy, ya. Qani shtraf? Qani shtraf? Hozir men bitta patga tayyorlab qolsam, shtraf beradi. Hozir. Avvaldan penalti bo'ladi. Mana shu yerdan gol uradi. Shular mana shu yerdan gol uradi. Hali o'yin tugagani yo'q. Hali o'yin tugagani yo'q. Ko'kis noto'g'ri zarba berildi. Aniqrog'i berdim. Va bir qara. Hop. Dang. Navaz. Dang. Bo'lmadi. Buni analizi ham ko'p, chunki yutishimiz qiyin bo'ladi 3,5 ta. Undan keyin Manchester City'da o'yin bilan o'ynaymanmi? O'ynayman. Bundan keyin voy, ani ko'rasizlar, ko'pga emas. Munis va kelib ketganmanda. Munis yutqazsam menda to'g'ri yutqazishim anamasu yutqazib qolishim mumkin. Lekin yutib qolishim ham mumkin, chunki 3,5 ta yulduzcha. Mana 1-1 vaziyat. Va! Ana shuni yomon ko'raman, kirib ketadi o'zidan o'zi. Bosmayman. Kimga? Ko'kis. Ketdi. Pas. Abdi orqadan dang. Ko'kis. Voy, noaniq zarba. Birinchi taym tugadi hozir. Birinchi taym tugadi hozir, reklama bo'ladi, men chiqib anaqa qilaman. Va men reklamani ham ko'rib oldik va almashtiramiz. Ko'ksni bu yoqqa. Nima mana ularni kirgizmayapsiz desanglar, bo'lmaydi bular, chunki o'ynalmayman. Lembobni tez charchab qoladi, olmish bo'lishiga qaramasdan. Xo'p. Mayli, Lembobni himoyani kuchaytirish kerak. Ovilanchini bu yoqqa qo'yamiz, himoyani kuchaytirish kerak. Xo'p. Bo'ldi. O'yin boshlaymiz. Lembobe kirdi va boshlandi o'yin. Hozir yig'laydi, patga bersin, nima patga berdi? Sariq yo qizil beradi. Voy, yo, aytdim. Bekor kirgizdim. Noaniq zarba. O'yinni boshidan gol urishim mumkin edi. Уже 52-daqiqa. Dribling qilib o'tirmayman. Driblingni ko'pincha olib qo'ygan mendan. Shuning uchun dribling qilib o'tirmayman. Ko'tarsam ham bo'lmaydi-da. Bir xil payt olib ketaman, olib qo'yishini olaman. Bu iflosni hozir menga berishi mumkin-da. Dang. Ketdik. Voy. Patga taylamoqchi umuman. Hop. Mana o'zi ikkitasini Опа, ko'kis 53 bo'lishiga qaramasdan olib qo'ydi. Hozir gol bo'lish anasi bor edi. Ehtimol kattaroq edi. Yo. Himoyaga qayt. Oy oy oy. Varta olishim kerak men. Vartamiz olmish uncha yaxshi emas, lekin yomon qaytaradi. Yomon emas, endi yaxshiroqda. Men bilan ko'p o'yinlarni yaxshi qaytarib bergan. Hozir qaytara olmadim. Pas ketdi. Tep. O, gol! Golni ko'rdingizmi? Hozir. Wow, 77-daqiqada gol urib qo'ydim. Повторni yoqamiz. 0-5 yaqinlashtiramiz. Qaraymiz. Ups, ketdi. Mana nazar. Mana burchakka. Mana shu burchakdan gol ko'rdinglarmi? Voy. Oy oy oy, chiqib ketdi. Gol, zo'r gol bo'ldi. Daha kesdi, boyagi kesdi mendan, chunki to'p kesilib ketishi mumkin, yo shu joyi ana bo'lishi mumkin. Kesib o'tib nima qilaman? Opa, pasi o'xshamadi. Haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Qani go go. Mbappe va dang dang ketdi. Ana shu bilan Fuchs zo'r o'ynaydi. Men ana bitta bor edi yana. Ismi esimda yo'q. Ovilancha bilan ko'p gollar urganman bular yo'q payti. Dang, gol! 2-1. Ucharti yulduzchani birinchi yulduz. Ko'ryapsizlarmi? Aytdim-ku, ham yutib ketdim. Birinchi gol urdi, lekin kambeklarning qiroli. Kambek qildim. Kambek. 90+3 va tugaydi hozir. Chut. Ko'rdilaringmi? Ko'rdilaringmi, uka? Bular qarang, bular kubik oldim. Yo'qmi, yo'q, kubik oldim. Chempionlar, sizlar bilan men kubik oldim. Birinchi videomdan o'z kubik. Omadni qaranglar, omad. Kim oldi? Yo'qmi, yo'q. Chomini oldi. O'yin. Xo'p, ko'rdinglar va hozir bir narsa qilishim kerak. Va yana qaytdim, faqat bonus moneta oldim. Chiqamiz. Keyingi o'yin Alistar XBni o'shaniki. Xo'p, prizlarni olamiz. 40 ta, 10 ta. Oradan ham olamiz priz. Uch kubik oldim, zo'r bo'ldi. Xo'p, bu bilan o'ynaymiz. Mana kirish kerak, mana ularni to'g'rilash kerak. Bir 100 ta bo'lsa hozir yetadi hammasi. Tak, Miguel'diki bo'ldi. 2 yo'q. Yoqtirib tursin. Xullas, video shu joyda to'xtaydi. 9 minut bo'lib ketdi. Hammaga rahmat ko'rganinglar uchun. Shu joyga ko'rganlar uchun rahmat. Like bilan podpiskani bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. O'zi kubik oldik birinchi videodan. Bo'pti.